Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik uyimga, xo'jaligimga ishlatish uchun 7 ot kuchli motoblok olmoqchiman deb yurgan kanal uchun agroservis do'konlariga 7 ot kuchli original hamda простой motobloklarimiz yetib keldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotini hamda narx-navoni tashlab o'tib ketaman. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, ekran pastida nomerlarni qoldiryapman, aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, ko'pchilik ham so'rayapti, ukam, manga arzonchiroq motoblogingdan ko'rsat degan kanal uchun agroservis do'konlariga arzonchiroq, hali ham atrofda qimmat pulga sotilib yurgan Titan firmasiga tegishli bo'lgan 7 ot kuchli motoblokimiz. Xo'p, yuqori turlari benzin boklar 5 litrli qilib ishlangan bo'ladi. Motorlar esa 170 F motor bilan jihozlangan. Yurg'izish joylari esa zavodni ko'rib qo'yasizlar. Zavodlarni ham sal boshqacharoq qilib ishlangan. Buni boshqacharoq sababi, bu motoblokimiz простой motobloklardan hisoblanadi. Buni zavodni bilan uzib olib yoki sindirib qo'yadigan bo'lsangiz, boshqa joylardan topishingiz sal qiyinroq emas, ancha qiyin bo'ladi. Chunki bu zavodlar arzonchiroq motobloklarga qo'yiladigan zavodni hisoblanadi. Воздух lar esa масляный filtr qilib ishlangan, масляный filtr. Xo'p, motoblogingizni mana shu joyga 50 gramm ichkari tomonda yog' quyib qo'yadigan bo'ladigan bo'lsangiz, motoblogingizni kelayotgan barcha changlarni o'zi ushlab qoladi. Xo'p, endi buni korobkani tashlamak, korobkalari kichkina hisoblangan, 150 talik korobka qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, rullariga e'tibor qo'yasizlar, rullari ham yaxshi qilib ishlangan. O'chirib yoqish bitta безопасный knopka orqali qo'lingizdan chiqib ketsa, o'zi avtomatik o'chadi. Xo'p, oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skolari mavjud bo'ladi. Buni orqasida qishloq xo'jaligi von bor. Qishloq xo'jaligiga suv nasos, karchabatlarni установка qilaverasizlar. Komplektda chiqadigan narsasi, xo'p, 7 ot kuchli mana shu Titan motoblogimiz, 3 qatordan bo'lgan 6 qator pichoqlari, pichoqlarni ko'rib qo'yasizlar. Yupqa простой pichoq hisoblanadi. Orqasidan mana shunday tormozlar bo'ladi va motoblogimiz ichidan nimaki chiqqan bo'lsa, hammasini beramiz. Ukam, manga bu sal arzonlik qilyapti, menga sal yaxshirog'i bormi, o'rtacharog'i bormi degan uchun ko'pchilik bergan Texa firmani, Germaniya texnologiyasi ishlab chiqargan Texa motoblogimiz hisoblanadi. Bu o'rtacharoq variant hisoblanadi. Yog'och turlari benzin boklar 3 litrli, yurg'izish yo'lari zavodni orqali bo'ladi. Yarimta tortiga воздух lar, bunda ham масляный filtr qilib ishlangan. Motorlar 170 F motor. Xo'p, korobkalari 250 talik korobka qilib ishlangan bo'ladi. Orqasida qishloq xo'jaligi bomba, qishloq xo'jaligi suv nasos, karchapatlarni установка qilishinglar mumkin hisoblanadi. Oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skollar mavjud. O'chirib yoqish bitta knopka orqali gaz bersa, o'z оборот ini olaveradi. Xo'p, buni arzonligi sababi korobkalari sal kattaroq bo'lgani sababli undan buni farqi hisoblanadi. Pichoqlari ham bu narigidan ko'ra yupqa emas, sal qalinroq pichoq qo'yib ishlangan hisoblanadi. Ukam, manga bu простой motobloklar kerak emas, quvvat tomonlama, sifat tomonlama eng baquvvat va eng zo'ri bo'lsin degan uchun original, bu xuddi mana shu Texa firmani, Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqargan motoblokimiz bo'ladi. Faqat bu original hisoblanadi. Bundan ham yuqori turlari benzin bo'ladi, yurg'izish joylari zavodni orqaga yarim tortga yuradi. Воздух lar масляный filtr, motorlari 170 F motor, modachilar bilan jihozlangan. Hattoki endi kelib buni qiziq joyga yetib keldik. Korobkalari o'zidan kattakon korobka qo'yilgan. 150 talik, 250 talik, 350 talik emas, kattakon 9 ot kuchli korobkalarga xo'p o'xshatilgan 450 talik korobka qo'yilgan bo'ladi. Bu kattakonligi sababi nimaga? Siz yer haydayotganingizda yoki chiziq qilayotganingiz ya hokazo ishlaringizni qilayotganingizda korobkasi tez nima qaynab ketmaydi, ya'ni qizib qolmaydi, sal yaxshiroq bo'ladi. Buni sababi nimaga? Narigilarda простой, sal kamroq xuddi o'sha ishingizni qiladi, lekin korobkasi kichikroq hisobiga bunga kattaroq olib kelganmiz. Bu original variant hisoblanadi. Korobkalar aytib o'tgandek 450 talik korobka hisoblanadi. Rullari bunda eng uzun variant hisoblanadi. Bunda ham oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skollar mavjud. Gaz bersangiz, o'zi оборот oladi, o'chirib yoqish bitta knopka orqali. Xo'p, buni ham orqasida qishloq xo'jaligi bomba, qishloq xo'jaligiga suv nasos, karchabatlarni установка qilishinglar mumkin bo'ladi. Buni komplektda chiqadigan pichoqlari. Xo'p, 4 qatordan 8 qator bo'lgan original pichoqlar, har biri ko'rinadigan мотоблок imiz bo'ladi, orqasida tormoz, pormiz, документ, pakimet, 5 1 yilgacha garantiyalarni bosib beramiz. Bu original variant hisoblanadi. Buni 1 yil garantiyasi bor. Lekin mana bularda hech qanaqa garantiyasi yo'q. Kimga kim mana shunaqa 7 ot kuchli мотоблок olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomerlarni qoldiryapman, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, ukam, shu yergacha tanishtirib kelding, ma'lumotlarni ham berding. Lekin narx navolarni aytmading degan uchun narx navolari. Bu мотоблок imiz narxi 3 million so'm, undan keyin esa 3 million 300 ming so'm, undan keyingisi esa 4 million 500 ming so'm hisoblanadi. Kimga kim mana shunaqa arzon narxlarda мотоблок olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqarasizlar. Manzil Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, agroservis do'koni. Оптом bazani birinchi склад qurdan xarid qilib olaman degan ekanmiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xohlaganlar yig'ilgan holatda, xohlaganlarga упаковка holatda ham cheklanmagan miqdorda bor. E'tiborlaring uchun rahmat, joninglar sog' bo'lsin.